Prasmoturlarim. Shu darvozamiz avarinka holatida bo'lganiga mana shu 1 yil bo'ldi-da. Nimasi bo'ladi? Hali Hojibo'ydaskasi bor-ku. Hozir traktorchilar yalinish zamoni. Endi hozirgi mahalda kelib turib, svarchikka yalinadigan mahal bo'lib qoldi-da. Bu sabab borsin, o'zi ishi yo'q. Daftarda ochsa ham bitta ham mana undosi yo'q, hali ish zanit. Ishim bor, zakaz olib qo'yganman. 6 ta svarchikka bordim. Iltimos qildim. Ular o'ylaydiki, meni pul bermaydi deb. Xizmat ishlasa pulini kim bermaydi? Ayrim insonlar bor, pulni bermaydi, bu yolg'onchi. Kelib xizmatimiz qilsa, pulini olsin.